Assalomu alaykum. Adashmasam juda ko'p bolalarda shunday tushuncha bor. Shu bog'cha tezroq tugasa-yu, bobomga o'xshab pensiya olib, uyda o'tirsam dedi. Lekin vaqt o'tishi bilan ishlamasam bo'lmaydi degan tushuncha hammada paydo bo'ladi, to'g'rimi Nozimjon? To'g'ri aytasiz, Sarvar. Har bir ishni o'ylaymizki, o'z vaqtida qilish kerak, shundagina maqsadiga ham oson yetgan bo'lamiz. Mana siz ham hozir ishlayapsiz, hamkasb sifatida birga faoliyat olib boryapmiz. Ertalab jabr 6'da uyg'onmasangiz ham, har holda 10'da uyg'onib ishga borasiz, kechgacha ishda ishlaysiz. Kelin nima deydi? Tezroq keling deydi menga, vaqt ajrating deydi, nima ham derdi. Shunaqa, o'zi ba'zan ayollarga ishlamasdan, pul topmasdan uyda o'tirsang ham yoqmaysan. Albatta. Ishlab kech borsang ham yoqmaysan. Oltin o'rtalikni topish kerak. Davlat bugungi kunda aniq konkret majburiyat olyapti o'z bo'yniga. Va yaqin-yaqingacha ishsizlik va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha masalalar hech ham ko'rib chiqilmagandi. Bosh mezonni nazarda tutyapsiz va ekspertlarimizdan biri Nodir aka Rasulovga yuzlanmoqchiman. Assalomu alaykum. Evet, yana bir marta ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'tgan galgi talk show omadli efirga ketdi degan umiddamiz. Tomoshabinlarga juda ma'qul keldi fikrlaringiz va sizga aniq savol bermoqchiman. Odam qachon kambag'al bo'lib qoladi? Kambag'allik bilan bog'liq muammo, ya'ni ishsizlik, aholining bandligini ta'minlash hozirgi kunda nafaqat biz mamlakatimizda, balki butun dunyodagi mamlakatlarni o'ylantirib turayotgan muammo. Endi bu fuqarolarni bu kambag'allik bo'lib qolishi, buni juda obyektiv, subyektiv sabablari bor. Buni bir tomonlama qaramaslik kerak. Bu o'sha sharoitdan, dunyoqarashi, aytaylik, malakasi, kelajakka bo'lgan harakati va shunga o'xshagan juda ham ko'plab omillar ta'sir etadi bu kambag'allikka. Eng muhimi bu yerda shaxs, fuqaro qaysi joyda yashayotganligi eng asosiy omillardan bittasi. Xalqaro mehnat tashkilotining hozirgi kundagi o'sha hisob-kitoblari bo'yicha dunyoda 1.2 milliarddan ortiq hozirgi kunda kambag'allar bor ekan. Bu qachon kambag'allik deyiladi? Kambag'allik chegarasi bor. Bu Jahon bankining hisob-kitoblari bo'yicha bitta fuqaro, ya'ni bitta shaxs kuniga 1.9 dollardan kam topadigan bo'lsa, ya'ni kambag'allik chegarasini 1.9 dollarda belgilagan. Bu hozir adashmasam bizning pulga 21 ming, 21.5 ming so'm atrofida. Mana dunyoda 200 milliondan oshiqroq sizlar bor ekan. Bu narsani aytayotganim sababi, bu hozirgi kunda butun jamiyatda eng global muammolardan biriga aylanib boryapti. Bu endi bu ishsizlik masalasi, kambag'allik, ayniqsa mana shu pandemiya davrida juda ham butun dolzarb masalaga aylandi. O'z navbatda ma'lum bir mavsumiy ish bilan band bo'lgan odamlarga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatdi. Mamlakatda qanchalik, nafaqat mamlakatda, jamiyatda agar kambag'allik ko'payadigan bo'lsa, bu o'z navbatida jinoyatchilikni ham ko'paytirishga olib keladi. Shu bilan birgalikda o'sha aytaylik, man davlatchidan xudo bezor. Albatta, bir so'z bilan aytganda, juda ko'p salbiy oqibatlari bor buni. Eng muhim joyi shu yerda bo'lyapti. O'zbekiston konstitutsiyasida davlat o'z bo'yniga bandlikni ta'minlash choralarini ko'rish, kambag'allikni qisqartirish choralarini ko'rish majburiyatlarini olyapti. Buni ochiq-oydin ko'rib turishimiz, his qilishimiz, anglashimiz jabr qiyin masala emas. Endi shu joyda yana bir savol tug'iladi. Kambag'allik va ishsizlik, yuqorida aytib o'tilgandek, faqat O'zbekistonning muammosi emas. Butun dunyo shu atrofda aylanib yuribdi. Va bugun mamlakatimizda ishsizlikni qisqartirish uchun ko'rilayotgan choralarni qay darajada yetarli deb baholaysiz? Rahmat, juda ham yaxshi mavzu ko'tarilgan bugun. Ishsizlik masalasi butun dunyoning muammosi ekanligi hozir ta'kidlab o'tildi. Shu jumladan O'zbekistonda ham kambag'allik bor ekanini davlat rahbari tomonidan qo'rqmasdan aytilganligini o'zini bir jasorat deb aytib ketishimiz mumkin. Bizda qonunchilik o'zgardi nimaga? Dunyo o'zgaryapti, mehnat turlari o'zgaryapti. Pandemiya bizga yangicha yashashni ko'rsatib berdi. Ya'ni masofadan ishlashimiz mumkin ekanligiga, uydan turib o'tirib ishlashimiz mumkin ekanligiga, uy mehnatchilari, kasanachilar bor ekanligiga yoki yana mehnatni boshqa turlari deganda ko'plab misollarni keltirishimiz mumkinki, bular bilan mehnat munosabatlariga kirishish masalalarini ham huquqiy poydevorlari yaratildi qonunlarda. Masalan, aholi bandligi to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Unga ko'ra, hozir mana bu yerda yoshlarimiz o'tirganidan turib foydalanib bir gap aytmoqchiman. Masalan, siz qaysidir bir sohani tamomladingiz, o'zingiz sevgan kasbingizda ishga kirmoqchisiz, ish beruvchiga murojaat etyapsiz. O'sha joyda sizga layoqatli ish boru, lekin sizga ish beruvchi noqonuniy ravishda bu ishga olishga rad etdi. Shu rad etganini siz qonuniy, noqonuniy ekanligini bilsangiz, bu oradan bir oy o'tadimi, yarim yil o'tadimi, bir yil o'tadimi farqi yo'q.
sudga murojaat etadigan bo'lsangiz, albatta sud sizni tomoningizga hal qilib berar ekan. Birinchidan, ish beruvchi o'sha bo'sh joyga malakasi yetadigan, haqiqatda o'sha kelgan kadrni ishga olishi mumkin bo'lgan joyga olmagani uchun sud orqali yutib kelgan kadrni oylik ish haqqini to'lab beradi shu davr uchun. 6 oy bo'lsin, 1 yil bo'lsin, 1 oy bo'lsin, undan tashqari o'rtadagi bo'lgan mukofot pullarini ham to'lab beradi. Buni uchun yoshlar nimani bilish kerak? Birinchi bo'lib o'zlarining huquqlarini yaxshi bilish kerak. O'zbekistonda 40 soatli mehnat haftasi joriy etilgan. Lekin 40 soatli mehnat haftasi 5 kunlik ish kunida ishlash mumkin, 6 kunlik ish kunida ishlash mumkin yoki kunni smenalarga bo'lib ishlash mumkin bo'ladi. Albatta, xodim faqat ish vaqti to'g'risida emas, mehnatiga munosib haq olishini ham bilib qo'yish kerak, chunki mehnatga haq to'lash masalalari ham aniq ko'rsatib o'tilgan va bunda men aytmoqchimanki, O'zbekiston xalqaro mehnat tashkilotini to'laqonli a'zosi ekan, xalqaro mehnat tashkiloti bugunda erkak va ayollarga teng qiymatli mehnat uchun baravar rag'batlantirishga oid konvensiyani qabul qilgan bo'lsa, O'zbekiston buni ratifikatsiya qilgan va shundan kelib chiqqan holda gender tenglikni ta'minlagan holda mehnat masalalarida erkaklar va ayollarning mehnatlari teng rag'batlantirilishi masalalari ham ko'zda tutilgan. Yana shu bilan birga aytishim kerak, dam olish masalasiga ham. Chunki bir kunlik kunni o'rtasida dam olish, masalan 8 soat yo 7 soat ishlaydigan xodimlar uchun endi soatlarni qisqartirilishi bo'yicha yana alohida ma'lumotlar berishimiz mumkin. Undan tashqari haftalik dam olish, yillik mehnat ta'tillari yoki ishlanmaydigan bayram kunlaridagi dam olishlarga ham aniq demak talablar qo'yilgan. Konstitutsiyada mana shu ishsizlik bilan davlat o'zini bo'yniga shunday majburiyatni olayaptiki, ishsizlik bo'lmaydi, aholini ish bilan ta'minlash bo'yicha biz o'zimizga qandaydir majburiyatni olayapmiz deganini asosiy qonunda yozishi bu xalqdan chiqdi. Yoshlarimizdan chiqdi ko'proqki, biz yoshlar aynan mehnat bozoriga kirib boryapmiz. Ish o'rinlari yo'q, yangi ish o'rinlari yaratish masalasi. Aynan xalq konstitutsiyasi deyilishini ham sababi davlat nafaqat u yosh endi faqat yosh deb aytayapman, lekin o'zini fuqarolarini ishsiz, kambag'allikka mahkum qiladigan holatda emas, balki aynan ularni ish bilan ta'minlab turmush farovonligini oshirish maqsadida ham ularni takliflarini olib, bu mening konstitutsiyam, mening huquqlarim shu yerda yozilgan bo'lsin degan eng asosiy qonunga yozdi. O'zingiz nechta ishdan ketasiz? Bizda ish vaqti 9 dan 6 gacha belgilangan 40 soatli mehnat haftasi. Lekin 8, 9 ga ham qolib ketadigan paytlaringiz bo'ladi, tan olib aytish kerak. Yo'q, aynan men 8, 9 gacha qolib ketishimni iloji yo'q ishda, chunki ko'proq xizmat safarlarida bo'lishimga to'g'ri keladi. Oilaga vaqt ajrata olasizmi? Albatta. Oladimi? Farzandlar tarbiyasi, turmush o'rtoq. Albatta, ko'proq gullar parvarishi deganday. Ja gulga e'tibor bera olmasam ham demadingizda. Bejiz bu masalani ko'tarayotganim yo'q. O'zini o'zi band qilish degan ibora ham bor bugungi kunda. Nafaqat haydovchilik bilan shug'ullanib, balki mo'jazgina xona qurib ham bugun nafaqat o'zi o'zgalarni ham daromad topishiga ko'maklashayotganlar yetarlicha va gul haqida ham bejiz gap ochganim yo'q. Andijonda 15 sotixli joyda mo'jaz issiqxona tashkil etgan ham yurtimizning issiqxonasidagi gullarni ko'rib, ochig'i men hayratga tushdim va undan tashqari 35 nafar ayol mavsumiy ish bilan ta'minlangan. Ish qidirib, ko'chma-ko'cha yurgan yoki xorijga borib omadi chopmayotgan tomorqasi keng odamlar lavhamiz qahramonidan yer xazina ekanligini tushunib qolishlari aniq. Ishni 13 yil avval doppidek joyda gul yetishtirish bilan boshlagan Sharifjon Ahmedovning faoliyati kun kelib katta biznesga aylanishi unga xom xayoldek tuyulardi to'g'risi. Sohibkor tadbirkorlar zamoni, imkoniyatlar davri kelganidan foydalanib marrani katta oldi. Yil 12 oy gullarning yoqimli ifori armaydigan issiqxona har fasl bahoriy kayfiyat ulashadi. Muhtaram yurtboshimizni yosh tadbirkorlarga berayotgan imkoniyatlardan foydalanib, bizga ham viloyat hokimimiz tarafidan yer maydoni ajratib berilgan. 15 sotidan ziyod deb esamiz bor hozirgi kunda. Issiqxonada 5000 so'mdan tortib 500 minggacha sotiladigan turfa mahsulotlar bor. Bog'bon gullarni ko'chat holatida ham bozorga chiqaradi. Bu joyimizda gullarimizni qalamcha uslubida ko'paytiramiz. Dekabr oylarida qilingan qalamchalarimiz 3 oy, 4 oy davomida tayyor bo'ladi. Hozirda 5000 ta atrofida ko'chatimiz sotuvga tayyor. Hozirgi kunda eng talabgor bo'layotgan gullarimizdan biri balzamin, ya'ni bahor guli. Bular o'rtacha 15-20 ming so'mdan sotuvga chiqaramiz.
Bu jarayon albatta bir kishining ishi emas. Qalamchalarga to ekish uchun tayyor bo'lgunicha ko'plab ayollarning mehnati singadi. Shu tariqa ularning ham daromad manbai naqd, ro'zg'ori qo'yilgan. Mirishkor yashil makon umummilliy loyihasiga ham munosib ulush qo'shmoqda. 15 sotxli issiqxonasining yarmida pavloniya ko'chatlarini o'stiryapti. E'tiborlisi, shu kichik maydonda 250 gektar joyni plantatsiyaga aylantirish uchun yetarli ko'chatlar zaxirasi bor. Mana bu qo'limdagi pavloniya niholi bu 3 oylik nihol ekishga tayyor holatda bo'ldi. 1 yillik pavloniya ko'chatini ildizidan 30 ga yaqin nihol olsa bo'ladi, ko'paytirsa bo'ladi. Uni ildizini 2-3 cm qilib kesiladi. Mana bunda holatda undirib turib, keyin ekiladi. Sharifjon Ahmedov istiqomat qilayotgan mahallada u singari yana 150 ta xonadon gul o'stirish bilan band. Yerga chop suqsa ham ko'karib ketaveradigan Izboskanning Botrobod mahallasi shu bois Andijonda yaxshi tanilgan. Tabiat shaydolari yetishtirayotgan turfa gul va daraxt ko'chatlariga yurtimiz viloyatlari qatori qo'shni davlatlardan ham talab katta. Oldingi davrlarda birinchi davlat, keyin jamiyat, keyin shaxs. Ya'ni davlatning manfaatlari birlamchiq bo'lardi. Hozirgi paytda buni aksi bo'lyapti, yaxshi bo'lyapti. Ya'ni birinchi darajada hamma tamoyillarda shaxsiy manfaati oldinga qo'yilyapti. Ana yana keyin jamiyat, ana undan keyin davlat. Endi aynan shu nuqtai nazardan kelib chiqib, o'zi siz aytganingizdek, davlat tomonidan fuqarolarni ish bilan ta'minlash masalasiga alohida e'tibor berish bo'yicha bandlar kiritilyapti ve o'zgartirilyapti. Bu boqimandalikka olib kelmaydimi? Men uyda o'tirib ish top bersa ishlayman, bo'lmasam nimayam meni qo'limdan kelardi. Men kelajak haqida ko'p o'qiyman, qanaqa o'zgarishlar bo'lishi bu haqida. 5 yil, 10 yil, 20 yil, 100 yil haqida bu endi albatta prognozlar, oldingi bo'ladigan, bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimollar, lekin shunda men bir jihatni kuzatdim. Mana texnologiyalar rivojlanib boryapti. Raqamlashtirish, hamma joyda avtomatlashtirish, robotlar ishlab chiqarilyapti. Koreya davlatida bank bir yechekasi, bank xonasi, odamlar kiryapti, birorta odam ishlamayapti. Qanaqadir demak, avtomatlar xuddi bizni kartani naqdga aylantiradiganga o'xshagan, hattoki o'sha avtomatlar orqali kichikroq kreditlar ham olish mumkin ekan. Birorta odam yo'q. Hammasi raqamlashtirilgan, hammasi avtomatlashtirilgan. Ana shu tamoyil yaqin orada dunyoda kirib borar ekan. Va bilasizmi, 50 ga yaqin yanada ortadi degani. 50 ga yaqin kasblar mutlaqo yo'q bo'lar ekan. Va meni juda ham e'tirozimga sabab bo'layotgan bugungi kunda O'zbekistondagi oliy ta'lim maskanlarida ba'zi bir aniq yo'q bo'lib ketadigan sohalarga haligacha o'qitib kelinyapti. Albatta. Ikkinchisi, endi bu uzoq kelajakka haqida gapiradigan bo'lsak, u vaqtda dunyoning aholisi ikkiga bo'linar ekan. Ya'ni o'sha IT sohasida ishlaydigan, o'zining ixtiyori bilan kreativ insonlar, siz aytganingizdek, xo uyda, xo idorasida o'tirib, shu robotlarni hamma sohalarda boshqarar ekan, qolgan qismi esa ishlamas ekan. Lekin daromadlar albatta ko'p bo'ladi, robotni ishlagandan keyin daromadlar ko'p bo'lgandan keyin bir qismini davlat o'ziga oladi soliq sifatida va ishlamaydigan odamlarga pul to'la berar ekan. Ya'ni sizni ixtiyoringiz. Siz xohlasangiz ko'proq ishlab, o'sha aqlingiz bilan, fikringiz bilan kreativ ishlab turib ko'proq oylik olasiz va hayotingizning darajasi yuqoriroq bo'ladi. Xohlasangiz davlat sizni o'sha siz aytganingizdek boqimanda sifatida boqadi, lekin daromadingiz kamroq bo'ladi. Endi xuddi shu tamoyil bugungi kunda ham bor. Ya'ni siz aytganingizdek, davlat tomonidan ish bilan ta'minlash takliflar kamroq oylik bo'lsa ham qanaqadir takliflar bo'lsa, menga yoqmaydi, menga bo'lmaydi deb, ularning asosiy maqsadi ishlash emas. Ishlashni istagan odam ishini topadi. Afsus, bizda hali ham mana yoshimdagilar, men o'zim bilaman kompyuterni, lekin oyog'ini tirab, yo'q, men kompyuterda ishlashni istamayman degan ko'p soha vakillari bor va aynan shunaqa odamlar sababli tibbiyotni raqamlashtirishda muammolar mavjud, boshqa sohalarda davlat istayapti, lekin shaxslar ba'zilar, hammasi demayman, qarshilik qilishyapti. Aynan shu jihatdan yoshlarga ham mani xafa bo'lishmasin, men ochiq oydin har doim samimiy gapiraman. Shunaqa yondashuv bor. Ya'ni kasb tanlashda ertaga O'zbekistonda bo'ladimi yoki misol uchun mana Koreya davlatiga boradimi, o'sha kasb qanaqa talab bo'ladigan, ikki qo'llab kutib oladigan kasblarni tanlash o'rniga bilasizmi qanaqa yondashuv? Ko'pincha ko'p hollarda qarashadi, tog'asi yaxshi mashina minadi, yaxshi kiyinib yuradi, u nima qiladi, uni kasbiga qanaqa talablar bor? Tog'a, siz nima kasbdasiz? Shunaqa kasbsiz, bo'ldi, ana o'sha kasbga yetadi.
Ya'ni tahlil qilish, hozirgi jarayonlar, dunyodagi bo'layotgan jarayonlarni kuzatish mutlaqo yo'q. Shuning uchun aytmoqchimanki, bu bo'layotgan o'zgarishlar, konstitutsiyadagi o'zgarishlar. Hamma gapingizni aytib qo'ymang. Ko'rsatuv oxirigacha ham qolish kerak baribir. Eng muhimi xalqi o'zi uchun juda foydali ma'lumot. Albatta. Buni bilish kerak va shu ko'rsatuvlar orqali bilib, ertaga ana shu ularning huquqini kerak bo'lsa ota-onasiga, kerak bo'lsa davlat tashkilotlariga doim ko'rsatib, mana bizning huquqimiz deyishi tamoyilni ongimizga kirsak, mana faqat foyda bo'ladi bu deyman. Fuqarolar bandligini ta'minlash, ularni ishsizlikdan himoya qilish degan masala ko'tarilyapti va davlat o'z zimmasiga bu majburiyatni olyapti. Lekin bu oson ish emas nazarimda, to'g'rimi? Qiyin ishni zimmasiga olmayaptimi davlat? Nima deb o'ylaysiz, Muhsinjon aka? Dar haqiqat, mana bizda yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi ishlab chiqilgan. Undagi o'sha asosiy maqsadli ko'rsatkichlarni agar misol keltiradigan bo'lsam, bu O'zbekiston 2030 yilga borib, yalpi ichki mahsulot bo'yicha jon boshiga to'g'ri keladigan yaxshi yalpi ichki mahsulot bo'yicha 4000 AQSh dollar. Bu degani o'sha o'rta rivojlangan, o'rta daromadli davlatlar qatoriga kirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Undan tashqari 2026 yilgacha kambag'allik darajasini 2 barobarga qisqartirish, 700 mingga nafar xotin-qizlarni kasb-hunar o'rgatish, 1 millionga nafar o'sha nima deydi, yoshlarimizni zamonaviy professional ta'lim tizimida zamonaviy kasblarni egallash, mana ular doirasida mana 1 million dasturchi degan loyihalar bor, to'g'rimi? Hududlarimizda zamonaviy kasblarga o'rgatadigan nafaqat ichki mehnat bozoriga, balki xorijiy mamlakatlar, xalqaro mehnat bozori talablari asosida zamonaviy kasblarni o'rgatadigan monomarkazlar, 3 bosqichli kasb-hunar professional ta'lim muassasalari tizimi yo'lga qo'yilgan, to'g'rimi? Endi bu asosiy davlatni ko'zlagan maqsadi, agar kambag'alga bir marta baliq bersang deydi, u doim unga baliq berishing kerak, sen unga baliq tutishni o'rgat degan tamoyil. Ya'ni yangi zamonaviy bilimlar bilan qurollantirsak yoshlarni, yoshlarimiz xudoga shukur bizda nima deydi, avlodlarimizdan qolgan yaxshi bir genofond bor deymiz. Qaysi bir sohaga o'zini urmasa, qiziqmasa, sport bo'ladimi, ta'lim bo'ladimi, boshqa bir yangi zamonaviy kasblar bo'ladimi, dasturlash tillari bo'ladimi, hammasida o'zlari yutuqlariga erishib, yorib chiqyapti. O'zlarini munosib o'rnini egallayapti desa, mubolag'i bo'lmaydi. Lekin oson ish emas, to'g'rimi? Albatta. Masalan, yildan yilga fuqarolar, ya'ni aholi soni ortib borayotgan mamlakatda men ishsizlikka qarshi kurashaman, fuqarolarim ishsiz bo'lmasligi uchun harakat qilaman degan mas'uliyatni oliy qomusga kirgizib qo'yib, unga amal qilish masalasi baribir kattagina kuch, resurs, mablag' va irodani talab etadi. Bunga umuman ko'z yumib bo'lmaydigan haqiqat. Fermer ayol haqida gapirmoqchimiz. U bolalikda bizni ham katta-katta yerlarimiz bo'lsa, shu g'alla xirmoniga, paxta xirmoniga hissa qo'shsak deb yurgan. Hozir esa o'zi mashinasida vizillab udalasiga, vizillab budalasiga boryapti va xodimlarini ishlatib, ularni ham daromadli qilyapti. Yilda 60 gektardan oshiqroq yer maydonida g'alla paxta yo'nalishida fermerchilik faoliyatini boshlagan Orzigul Nurboyeva bugungi kunda ana shu fermer xo'jaligini kengaytirib, chorvachilik, uzumchilik hamda asal arichilik bilan ham shug'ullanmoqda. Bundan tashqari fermer ayol manzilda doimiy 35 nafar, mavsumiy 200 nafardan oshiqroq xodimlarni ish bilan band qilgan. Asl baxtimni shu dalalardan topganman deya ta'kidlayotgan Orzigul opaning dastlabki faoliyatida yerlarning holati qoniqarli emasdi. Ammo qishloq xo'jaligiga qiziqishi yuqori bo'lgan ayol belni mahkam bog'lab ishni boshladi. Halol mehnat va to'g'ri qo'yilgan qadamlar o'z mevasini bera boshladi. Har bir joyda qiyinchiliksiz nima bo'lmaydi. Qiyinchilik bo'ladi, keyin qiynalib muvaffaqiyatga erishasiz. Qiyinchiliklarni biz jasurlik bilan yengib o'tyapmiz. Mana oilamiz bilan ishlaymiz. Xo'jayinim, mana o'g'illarim menga yelkama-yelka bo'lib shu yonimda ishlashadi. Shu muvaffaqiyatlarga erishishimda ularni ham mehnatlari yotibdi.
ishchilarim, hammamizning mehnatlarimiz yotibdi. Men bosh, ular yon bosh degandek haligi bir-birimizga dalda bo'lib mana og'ir yo'llarni bosib, mana xudo xolasa yengil hayotga mana kirib kelyapmiz. Hamma ishlarimiz sekin-sekin yaxshilanib boryapti, muvaffaqiyatlarga erishib boryapmiz. Erta bahordan kech kuzgacha qilingan mehnatlar samarasi o'laroq G'ofurjon Nurli kelajak fermer xo'jaligi rahbari eng ilg'or fermer mukofoti anor, shuningdek tashabbus 2021 ko'rik tanlovi g'olibi bo'ldi. Hayot yo'limizda har bir insonda ustozi bo'ladi. Mana meni ustozim O'zbekiston qahramoni Lola Murodova ustozimdan yo'l yo'riqlarini o'rganganmiz. Yerdi tillarini, sirlarini aytishgan, o'rgatishgan. Orzu hech narsadan qo'rqmagin, dadil qadam bossang, keyin maqsadinga erishasan dedilar. Faqat bizni emas, yerga qadalgan har bir urug'da xalqimizning ham rizqi bor deya ta'kidlayotgan tinib tinchimas qat'iyatli ayolning bu yilgi daromadlarida ham xirmonlari to'lsin deya niyat qildik. Davlat fuqarolarni bandligini ta'minlashi, ularni o'sha ishsizlikdan himoya qilishi, shuningdek kambag'allikni qisqartirishini choralarini ko'radi degan normadan keyingi ikkinchi normada kasbga tayyorlash, qayta tayyorlash, malakasini oshirish masalalari ham muhrlanib qo'yibdi. Demak, bu degani o'zgaruvchan dunyo. O'zgaruvchan dunyoda yosh bo'lsin, qari bo'lsin, yoshlikdan qarilikkacha, beshikdan qabrgacha ilm izla degandek, mana shu narsani asosiy qonunimizda belgilanishi ham boqimandalikni o'z-o'zidan yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Chunki biz nafaqat boyiga aytganimdek, hammamiz ham oliy ma'lumot olamiz, balki yaxshi kasb egasi bo'larmiz. Yaxshi chilangar bo'larmiz, yaxshi g'isht teruvchi yoki yaxshi quruvchi yoki yaxshi to'quvchi yoki yaxshi tikuvchi yoki payvandchi bo'lishimiz mumkin. Albatta, bu hayotiy muhim bo'lgan turmushimizda uchraydigan muammolarni yechib beradigan yaxshi kasb egalari bo'larmiz. Buning uchun albatta o'qish malakasini oshirish zarur. Aynan konstitutsiyada mana shu ishsizlikni bartaraf etish masalalarini kiritilishi bizni O'zbekistonni yanada kelajagini yaxshiroq bo'lishiga, yoshlar uchun yana katta imkoniyatlar eshigi ochilishiga xizmat qiladi va referendumda konstitutsiyani mana shu normalarini ham qo'llab-quvvatlab ovoz berishga chaqirgan bo'lardim. Hozir kasbga qayta tayyorlash, malakasini oshirish, qo'liga sertifikatini berib, xoh chet elda ishla, xoh O'zbekistonda ishla, qayerda bo'lsa ham sertifikatingni ko'rsatsang, seni hech kim ikkinchi darajali inson sifatida chetga otib yubormaydi degan tushuncha olg'a surilyapti va mono markazlar tashkil etilgandan ko'pchilikning xabari bor. Shu jarayonlarni o'rganish uchun muxbirimizni Toshkent shahridagi mono markazlarining biriga yubordik. Umid Sulaymonov o'zi shu yerda, xush kelibsiz. Endi o'zi odatda Nodiropa biz reportaj tayyorlayotganimizda 2 daqiqaga ancha-muncha ma'lumotni sig'dirish juda qiyin bo'ladi-da. Keyin kelib hamkasblarimiz bilan gaplashib o'tiramiz. Zo'r joy ekan, unaqa qilsa bo'lar ekan, bunaqa qilsa bo'lar ekan. Umidjon ham xuddi shu fikrda qaytdi, to'g'rimi? Kecha aytib keldim-ku sizga. Olim, assalomu alaykum hammalarga. Assalomu alaykum. Bordik, Toshkent shahar mono markaziga borganimiz haqiqatan juda ham ajoyib sharoitdi. Ularni dars o'tish jarayoni bitta alohida bir qiziqarli mavzuda. Demak, bemalol u yerda 30 dan ortiq yo'nalishlarda o'qitamiz deyapti. Hamma sharoit bor. Har holda bu meni qarashimda. Surda tilda o'zini tanishtirayotgan O'lmas aka, bir tekisda taxlab qo'yilgan qo'l bola taomlar, katta kranni kichraytirgan maketi va uning haqiqiysini boshqarish uchun tayyorlanayotgan 20 nafar o'quvchi, shu va yana 30 ga yaqin kasb hunarni o'rgatish ishlari prezident qarori bilan ochilgan mono markazda tashkil etilgan. Dastlab eksperiment tariqasida ochilgan mazkur mono markaz band bo'lmagan aholiga xizmat ko'rsatish maqsadida ularning bandligini ta'minlashga yaqindan ko'mak berish maqsadida tashkil etilgan. 2018 yilda ish boshlagan markazda kurslar 3 oydan 6 oygacha davom etadi. O'qish yakuniga yetgach esa o'rgatuvchilar o'qigan sohasini qanchalik yaxshi o'zlashtirganligi sinovdan o'tkazilib, ularga ishga joylashishga yordam beradigan sertifikat beriladi. Kurs yakunida beriladigan davlat namunasidagi sertifikat o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi diplomiga tenglashtirilgan. Va yana bir qulaylik, yakuniy malaka imtihoniga biz ish beruvchi ekspertlarni taklif etamiz. Bu ham kelgusida mana shu kasbi egallagan kasbi bo'yicha ish topib ketishlarida yaqindan ko'mak beradi. 4 yildan beri kambag'allikni qisqartirish uchun faoliyat yuritayotgan mono markazda hozirga qadar 4000 dan ortiq fuqaro o'qib bitirgan. Undan tashqari chet elga ishga bormoqchi bo'lganlar uchun ham mono markazning o'z tavsiyalari bor. Masalan, Toshkent shahridagi Ishga marhamat mono markazida
yagona migratsiya markazi bor. Bu aynan Rossiya Federatsiyasiga borib ishlash istagida bo'lgan yurtdoshlarimizga qonuniy asosda xorijga chiqib ishlashlari uchun yaqindan yordam beradigan maxsus markaz faoliyat yuritadi. Biz monomarkazga Rossiya Federatsiyasiga ishga ketish bo'yicha murojaat qilgan yurtdoshlarimizni aynan shu markazga yo'naltiramiz. Hozirda O'zbekistonda ishsizlik darajasi 10% ga yaqinligini inobatga olsak, 12 ta viloyatda tashkil etilgan 25 ta kasbga o'qitish markazlari yuqoridagi raqamlar yanada kamayishiga hissa qo'shish kerak. Umidjon bekorga bu mavzuda to'lqinlanib gapirmayapti, chunki o'zingiz ham muhojir sifatida Rossiya Federatsiyasiga borib ishlab kelgansiz, to'g'rimi? Boshingizdan qiyinchilik lar o'tmagan deb ayta olmaymiz. Ha, qiyinchilik albatta bo'ladi. Birinchidan musofirchilikning o'zi bir sog'inch degan narsa bo'lsa, ikkinchidan ochiq aytish kerak, baribir siz boshqa yurtdasiz, boshqa millat, boshqa siz u yerda buni ko'pchilik ishlaydiganlar biladi. Odamni eng yani oxirgi darajalarda desa ham bo'ladi, hisoblashadi-da siz baribir. Men siz yaxshi ishlang, boshqa qiling. Va meni eng hayron qoldirgan jihat o'sha yerda. İş izlasangiz, iş qidirsangiz, o'zini fuqarosi bo'lgan shaxslarga, fuqarolariga oylik baland bo'ladi. Oylik ancha yuqori bo'ladi. Nima ish qilgansiz o'zingiz u yerda? Men u yerda ko'proq birinchi borganimda, o'sha magazinda u yerda nima deydi, tovarlarni tizish deydi, shunaqa ish bor. E, undan keyin asosan qilgan ishim bo'ldi kuryer. Yetkazib berish bilan shug'ullandik. Azgina aniqlik kiritib ketmoqchiman. Juda ham yaxshi ma'lumot berdingiz monomarkazlar haqida. Hozir kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tomonidan boshqa davlatlar bilan, xorijiy davlatlar bilan shartnomalar imzolab, bizni mehnat kuchlarimizni, mehnat resurslarimizni rasman yuborish bo'yicha avval o'qitish ishlarini, keyin aniq kasbga yoki qaysidir bir ishga yo'naltirish masalalari ham yo'lga qo'yilgan. Aynan shu mavzuda men yana chuqurroq aytmoqchiman. Baribir tarixdan iqtibos etaman. Rus tilida mejnarodniy razdeleniye truda degan tushuncha bor. Xalqaro mehnatlarni bo'linish prinsipi Turkiya bizga qardosh bo'lgan Turkiya davlatini juda ham iqtisodiy jihatdan kuchli o'sishiga bilasizmi nima sabab bo'lgan? Germaniyada erkaklar yetishmagan resurs, mehnat resurslari va u yerga borib Turkiyadagi xuddi bizga o'xshab o'sha kasb hunarga ega bo'lib borib ishlashni boshlashgan va o'sha yerdagi qurilishlar, zavod fabrikalar, o'sha Mercedes kabi zavod fabrikalarida ishlab faoliyatni olib borishgan. Ular nafaqat oylik olib uyiga jo'natgan, ular o'sha yerdan hunarni o'rganishgan va hunar o'rganib turib, o'g'irlab o'g'irlab o'z yurtiga olib kelgan. Yaxshi ma'noda. Nafaqat o'g'irlab, o'sha ishlagan, misol uchun Mercedes kompaniyasida ishlagan uskuna yangi uskuna qo'yilgandan keyin o'sha uskunani ishlagan puliga sotib olgan va uyiga olib kelib Turkiyaga o'rnatgan. Mana Mercedes mashina haydaydiganlarni ko'pchilik masalan kalotka kabi qismlarini so'rayishadi. Turkiyanikimi yoki Germaniyanikimi? Mana buni asosi. Aytmoqchisizki, migratsiyani cheklab bo'lmaydi va migrant sifatida borgandan so'ng u yerda qanday sharoitda yashash, nimani o'ziga o'zlashtirib mamlakatiga kelib, nimani tatbiq qilish o'ziga bog'liq. Aynan shuni aytmoqchiman. Ya'ni men aytmoqchimanki, bizdagi yondashuv bizda ko'pincha bolalarimiz boradi, endi to'g'ri mehnat, halol mehnat qilishadi, asosiy maqsad kelib to'y qilish, jentro olish va yana ishga borish. Lekin bor bolalar o'sha yerdan o'sha aynan shunaqa aytgandekki, kichkina-kichkina uskunalar olib kelib, O'zbekistonni yo'lga qo'yib tadbirkorga aylanyapti. Ya'ni ongini oshirish kerak. Yoki ikkinchi misol keltiraman. Bu faqat shungina emas. Aynan o'sha davlatimiz tomonidan zo'r mutaxassislarni yetkazishdan maqsad nima? Ya'ni aytmoqchimanki, bu yerdan turib, misol uchun yaxshi kasb egalarini xorijiy davlatlarda pul topadigan juda ham yaxshi. Yana uchinchi misol keltiraman. Hozir shu joyda so'zingiz isbot sifatida hamyurtlarimiz haqida, vatandoshlarimiz haqida gapirib o'tsak o'rinli bo'ladi. Ular ham xuddi aytib o'tganingiz kabi o'zbek nonlari, palov va taomlarini tayyorlab Belarus xalqiga, Belarusiyaga kelgan boshqa mamlakatlarning fuqarolariga beryapti, endi tarqatmayapti, to'g'ri pulga sotyapti va buning ortidan yaxshigina daromadi ham bor va O'zbekiston nomidan ana shu joyda faoliyat olib borishdan ular g'ururlanishadi. Har kuni Minsk markazidagi oshxonada soat 8 dan boshlab osh va boshqa milliy taomlarning barcha masalliqlari shay qilib qo'yiladi. 10 ta osh tayyor bo'lishi kerak, odamlar kelishiga issiqqina osh berishimiz uchun. Bir oyda qancha daromad topasiz? Bir oyda o'rtacha hisobda 1600 dollarlar daromad topamiz. 3 farzandning otasi 30 yoshli Umid Muhammedov oilasi bilan Belarusda istiqomat qiladi. 5 yildan beri oshpazlik qilayotgan qahramonimiz aslida
Toshkentda oldin mudofishlar bo'limida ishlaganman. Boshlanishidan kelgan inspektor bo'ldim. Bu professionalni boshlaganimga menga bir 5 yilcha bo'ldi. Hali uzoq. Bu yerga kelganimda oshpazlikni boshlaganman. O'zimni lekin yoshligimdan qiziqishim bo'lardi shu narsaga. Oshpazlik yo'nalishini tanlaganimga afsuslanmayman. Sababi uning barcha taomlari bu mamlakat aholisi tomonidan sevib iste'mol qilinadi. 6 kishilik jamoaning 4 nafari o'zbeklar. O'zbekistonni sog'inasizmi? Albatta sog'inaman. O'zbekistonni sog'inmasam ham ota-onani, qarindoshlarni, aka-ukalarni albatta sog'inaman. Harakat qilamiz, ishlab shu yurtimizga qaytishga. Yana 3-chi asos keltiraman. O'zbekistonda bilasizlar, turk kafelari bor, to'g'rimi? O'sha turk kafelarining eng asosiy oddigina o'sha oshpazlari yaxshigina oylik olishadi. Hattoki ularning rahbarlari, do'stlarim ko'pchiligi qaysidir ma'noda alam qilib aytishadi. Mani oylik daromadimga qaraganda uni oyligi ko'p. Men qancha yuguraman, pul tikkanman, lekin unga shuncha oylik berishga majbur bo'layapman deb rozi berib bo'lib beradi. Lekin fakt ularning oyligi yuqoriroq. Yoki qanaqadir zamonaviy uskunalar, o'sha chet eldan keltirilgan, Turkiyadan keltirilgan qandolachilik sohasidagi uskunalarni boshqaruvini tuzatadigan ustalar ham turklar. Chunki o'sha uskunani professional darajada bilishadi. Men aytmoqchimanki, O'zbekistonda katta bo'lgan yigitlar, qizlar faqatgina Rossiya davlatiga emas, Polsha, Koreya kabi davlatlarga borib, katta oylik olib, nafaqat katta oylik olib, o'sha hunarni takomillashtirib, o'rganib O'zbekistonga o'sha nimani tortib keladigan bo'lsa, ertaga o'sha mahsulot, Koreyaning mahsuloti O'zbekistonda ishlab chiqaradi va O'zbekistonning eksportiga xizmat qilib, nafaqat o'sha insonni o'zini, oilasini boyitadi, davlatni ham boyishiga sabab bo'ladi. Biroq demak, hozir Umidjon yana ketaman deb qolmasinlar. Marhamat, yaxshi hunarga bo'lib to'y bilan jentradan keyin keyingi maqsad katta biznes O'zbekistonda ochib bo'lish kerak. Nodir aka, ishsizlikni kamaytirishda oylik maoshning ahamiyati qay darajada? Endi bu savolingizga javob berishdan oldin bitta narsani mana endi studiyadagilarni diqqatini tortmoqchi edim. 43-chi modda, ya'ni o'sha u yerda asosan 4 ta muhim so'z ishlatilgan. Birinchisi bandlik bilan bog'liq, ikkinchisi ishsizlik bilan bog'liq, uchinchisi kambag'allik darajasini pasaytirish bilan bog'liq, to'rtinchisi aholini kasbga o'rgatish masalasi bo'yicha. Bu nima uchun davlat shuncha majburiyatlarni bo'yniga oldi degan savolga javob berishimiz kerak. Ertaga bu o'sha aholimiz uchun xizmat qilish kerak bu modda. Endi siz hozir aytayotgan ish haqi bilan bog'liq masala. Endi bu asosan 42-chi modda bilan bog'liq, endi o'sha adolatli ish haqi to'lash bilan bog'liq bo'lgan masala. Endi bu yerda bitta narsaga alohida e'tibor berish kerak. Butun dunyo tajribasiga tayanadigan bo'lsak, mamlakatlarda eng kam ish haqi degan tushuncha bor. Bu eng kam ish haqi turli mamlakatlarda o'sha mamlakatning iqtisodiyotidan, davlatda ijtimoiy vazifalarni bajarishdan kelib turli nima deydi, taqsimlangan. Mana masalan, dunyoda eng o'rtacha ish haqi yuqori bo'lgan mamlakatlar, masalan, Shvetsariyani olib ko'rishimiz mumkin. Yoki masalan, Lyuksemburgni olib ko'rishimiz mumkin, Skandinaviya davlatlarini olib ko'rishimiz mumkin. Birinchi masala, biz yangi ish o'rinlarini yaratishimiz kerak. Chunki mana konstitutsiyada ham yozib qo'yilyapti, davlat yaqinda davlat rahbari yig'ilish qilganda mamlakatimizda nima uchun bandlik bilan ishsizlik masalasiga alohida e'tibor beradi? Bu bevosita kambag'allik darajasini pasaytirishga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari 2023 yilda shunaqa maqsadlarni qo'yilgan, ya'ni 5 millionga yaqin ish o'rinlari yaratish, shundan 2 millionga yaqin doimiy ish o'rnini yaratish masalasi. Hozirgi kunda mamlakatimizda 36 million aholimiz bo'ladigan bo'lsa, 20 millionga yaqin mehnat resursi bor. Ya'ni 36 milliondan 20 millionga yaqini mehnat qila olish imkoniyatiga ega. Shundan hozirgi kunda mamlakatimizda mehnat qilayotganlar soni statistika bo'yicha 13 millionni tashkil etadi, 13 milliondan ko'proq. Aholini ish bilan bandligi degan narsa bor. Bandlik ikki xil, rasmiy bandlik bor, norasmiy bandlik bor. Hozirgi men aytgan o'sha 13 milliondan ortiq band bo'lgan aholini 6 millionga yaqini rasmiy, 5 milliondan oshiqrog'i norasmiy. Norasmiy bandlik rasmiyga o'tsa yoki yashirin iqtisodiyotimiz hajmi, mana hozir yalpi ichki mahsulotimiz 2022 yil yakunigacha 80 milliard aqsh dollarini tashkil etdi. Bizi yashirin iqtisodiyotimizning ko'lami yalpi ichki mahsulotga nisbatan 50% tashkil etadi. Bu degani hozirgi kunda 40 milliard dollarga yaqin mablag' norasmiy iqtisodiyotda aylanyapti. Endi sizning savolingizga javob. Agar o'sha biz norasmiy bandligi rasmiyga o'tkazadigan bo'lsak yoki ma'lum bir o'sha jamiyatda korrupsiyani oldini oladigan bo'lsak yoki o'sha yashirin iqtisodiyotda agar biz rasmiy iqtisodiyotga o'tkazadigan bo'lsak mamlakatni iqtisodiyoti, mamlakatning byudjeti oshadi. Bu o'z-o'zidan o'sha siz aytgan
iş haklarını oshirishiga juda ham katta bir asos bo'ladi da. Bu aholini yoki yoshlarimizni xorijlarga ketib qolish yoki mana haqiqatan mana ukam aytdi, mana o'zim yaqinda Rossiyaga borib keldim. Shunaqa holatlar bor. 200, 300, 400 dollar uchun ham yurganlari bor. Ba'zi birlari kelish uchun pul mablag' yig'ib yurganlari ham bordi. Shuning uchun men o'ylayman, bundan buyog'iga biz endi malaka talab qilmaydigan odamlarni ishga jo'natmasligimiz kerak. Nima uchun? Qanchalik malaka talab qilmaydigan odamlar bo'lsa, ularni ishlab topadigan pul mablag'i juda ham nima deydi? Oz tashkil etdi. Shuning uchun agar biz mana o'sha monomarkazlarni haqiqatan ham to'g'ri gapirdinglar. U yerda mana bu ukam aytdilar 30 ga yaqin kasblarni o'rgatdi. Shu bilan birgalikda kamida 3 ta xorijiy tilni ham o'rgatilyapti. Axborot texnologiyalarini o'rgatilyapti. Shuning uchun agar kerak joyda stipendiya beryapti. Albatta, agar malaka talab qiladigan, agar biz yangi kasblarni o'rgatadigan bo'lsak, bular juda ham katta daromad olib keladi. To'g'risiga men juda ko'p ko'rdim. Bizning xalqimizga agar sharoit yaratib beradigan bo'lsangiz, bizning xalqimizdan mehnatkash odam yo'q. Hozir inson kapitali, inson kapitali degan yangi atama vujudga kelgan. Uni hozir davlat shunaqa siyosat yuritayaptiki, mana maktabdan boshlab bir boshlang'ich sinflarga Finlandiya ta'lim tizimi, kasb-hunar maktablari, texnikumlarga zamonaviy o'sha standartlar, world skills standartlari deydi. Shu asosidagi ta'lim dasturlari universitetlarga ko'proq xorijiy ta'lim dasturlari, lekin hammasi pul turadi. Mana bu yerda yoshlarimiz, talabalarimiz o'tiribdi. Oldingidek 6 million, 7 millionlik hozir kontraktlar bo'lmasa kerak. Ko'pchilik 15 million, 20 million, 30 millionlik o'qishlarga borishga harakat qiladi. Chunki u baribir tushunib yetadi, mana yaratilgan sharoitlar shunaqa, 7 yilgacha imtiyozli kreditlar beriladi, lekin bular biladiki 3 yil 4 yildan keyin egallagan kasb bo'yicha bemalol yuqori darajadagi nima deydi, oylik maosh, yaxshi kasb, yaxshi hayot bularni kutib turgandi. Shu nuqtai nazardan davlatda o'sha investitsiyaviy nimasi o'zgardi. Ta'limga investitsiyalarni qaratish prinsipi tamoyilini hozir natijalarini ko'ryapmiz. Rossiya mamlakatida ishlaydigan hamyurtlarimiz haqida gapirdik. O'sha paytda beixtiyor o'zimni yodimga keldi. Kichkinagina bola edim. Endigina aqlim tanaydigan bola edim. Dadam o'sha mamlakatda ishlagani borardilar. Va albatta mamlakatimizda o'sha paytda, ya'ni bir necha emas, 10-15 yil oldin ish bilan bog'liq muammolar vujudga kelganligi va afsuski o'qmaganliklari sababli. Va kelgan paytlari ko'zimda yosh bilan kutib olgandim-da. Kuzatishda ham shunday bo'lgan. Kuzatishda ham ehtiyor shunaqa bo'lardi. Va yana bir narsa bilan aytish kerakki, bu narsani xalqimizda bir gap bor. Izlagan imkon topar, axtargan bahona deb. Migratsiya masalasida gap ketganda yana shu jarayonni eslab o'tish kerak. Yuqorida aytib o'tdingiz, farzandlarining qaynoq bag'ridan yulinib xorijga borib ishlash, u joyning sovuq taftini totish so'z bilan ifodalab bo'lmaydigan jarayon. Chunki o'zimiz ham o'sha yuqorida aytganingizdek bilganmiz, ko'rganmiz. Keyin u paytlarda telefon ham bo'lmasdi. Otam yaxshimikin degan hadikda yashash oson kechmagan va bugungi kunda ham mehnat bor joyda agar muhofaza bo'lmasa, buni siz yaxshi bilasiz, muammolar yuzaga kelishi tayin. Endi O'zbekiston Tashqi Mehnat Migratsiyasi agentligini tashkil etish orqali xuddi shu vaziyatda muammoga duch kelib qolgan hamyurtlarimizga yordam ko'rsata boshlagani ham o'zining samarasini beryapti. Hujjatlarda muammosi bor hamyurtlarimizga yordam berib, ularning farzandlarini vatanga qaytarish masalasi ko'tarilgan. Undan tashqari, xudo ko'rsatmasin, bir falokat yuzaga kelsa, ana shu joyda vafot topsa, uning jasadini O'zbekistonga olib kelish masalasi bepul bo'lyapti. Bu jarayon ilgari juda qimmat hisoblangan va ana shu joydagi hamyurtlarimiz pul yig'ib o'zlari yuborishardi. Undan tashqari, rasman agar ishga ketadigan bo'lsa, shartnomasini joyiga qo'yib qo'y, meni fuqaroyimga agar huquqini buzadigan bo'lsang, javobingni berasan deyapti Tashqi Mehnat Migratsiyasi agentligi va shuning uchun ham rasmiy yo'l bilan ishga boring degan targ'ib bejiz aytilayotgani yo'q. Bobur aka, endi bilasizmi, amaliyotchiman. Faqatgina bir tahliliy ma'lumotlar emas, hayotdan bir iqtiboslar keltirish yaxshi ko'raman. Yaponiya davlati O'zbekiston fuqarolariga shunaqa ish taklif qilyapti. 4,5 million dollar bir oyga, 4,5 million. Yaxshi. Juda qiyin emas. Hamshiralik, yosh ulug'larga qaraydigan hamshiralik. Ikkitagina talab. Birinchidan oliy emas, o'rta ta'limga ega bo'lish hamshiralik bo'yicha, ikkinchisi yapon tilini bilish. O'zbekistonda Toshkent shahrida JAYKA
Koyka ve TİKA degan 3 tashkilot bor, ularning kollejlari bor. Aynan o'sha zamonaviy payvandlash kabi elektr bilan o'sha shug'ullanadigan yaxshi yuqori malakali yoki mashina ustalarini o'rgatadigan men Koykaga borganimda juda xursand bo'lganim. Viloyatlardan yo'lini qilib qanaqadir hujjatlarni topib kelib o'sha yerda o'qishyapti. Mashinalar yasashyapti. O'sha Zaporoj mashinasini tuning qilib havas keladigan darajaga qilib qo'yibdi bolalar. Xuddi bizani o'zimizni hammamizni yoshlar. Shuning uchun aytmoqchimanki, bu yerda yoshlarni o'ziga ham bog'liq jihatlari juda ko'p. Toshkent shahrida men muammo ko'rmayapman. Mana birga ishlaymiz, kuzatamiz, nazorat qilamiz. Toshkentda juda ham mas'uliyat bilan qarashadi, chunki poytaxt, hammasi yaqin, lekin viloyatlarda hammasi ko'ngildagidek deya olmayman. Inson resurslarda muammo yo'qligini hisobga oladigan bo'lsak, korrupsiyani bartaraf qilsak, byurokratiyani bartaraf qilsak, har bir insonning huquqini konstitutsiyada belgilanganidek himoya qiladigan bo'lsak va eng muhimi qonun ustuvorligini ta'minlaydigan bo'lsak, sodda oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, hammasini joy-joyiga qo'yadigan bo'lsak, O'zbekiston hech bo'lmaganda O'rta Osiyoda eng rivojlangan davlat bo'lishiga asos bo'la oladi. Yuqorida aytib o'tdingiz, xalqaro hamkorlarni O'zbekistonga jalb etib, bu joydagi mehnat resurslarini olib ketish. Buni ham men endi o'ylardim, Yaponiyaga shu odam kerak, O'zbekistonga menga fuqarolaringdan berib tur. Aslida yalpi ichki mahsuloti yuqori bo'lgan mamlakatlar, ya'ni rivojlangan mamlakatlar bilan mehnat bozoridagi almashinuv oson jarayon emas ekan va belgilangan mezonlardan chiqmasligi kerak ekan. Aytmoqchi bo'lganim, Germaniya muhtoj bo'lgani uchun o'zbekistonliklarni olib ketyapti emas, mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlar do'stonaligi uchun xuddi shunday natijaga erishyapmiz. Bu balandparvoz gap emas nazarimda, to'g'rimi Nodir aka? Hech qanaqa muhtojlikda emas. Keyingi mana biz 5-6 yil ichida mamlakatimiz xorijga nisbatan xorij bo'ladigan iqtisodiy munosabatlarimiz juda ham rivojlandi. Bu bittasi, ikkinchidan mamlakatimiz xorijga eshiklari ochildi. Mana oddiy misol o'sha qo'shni respublikalar bilan bo'lgan munosabatlarimiz bundan 6 yil oldin qanaqa edi, mana hozir qanaqa. Bu yerda mamlakatni xalqaro mana o'tirishibdi, mana jahondagi juda ham ko'plab konvensiyalar, ularning tavsiyalari, talablarini bajarganligimiz hisobiga ularning O'zbekistonga bo'lgan munosabati umuman o'zgardi. Bu bittasi, ikkinchidan o'sha siz aytayotgan Germaniya, aytaylik Yaponiya, bundan tashqari mana hozir hammamiz xabarimiz bor. Yevropa ittifoqi GSP plus degan paketni O'zbekistonga taqdim etdi. Bu juda ham oson narsa emas. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan ma'lum bir mahsulotlarni Yevropa bozorlariga olib chiqish uchun imkoniyat. Bu nima uchun? Boyagi biz aytgan haligi Germaniyani O'zbekiston uchun bir haligisi emas. Aksincha, mamlakatimizda shu xalqaro nima deydi, siyosatda yoki xalqaro iqtisodiy munosabatlarda olib borilayotgan islohotlarni natijasi bu. Ya'ni o'sha xorijiy mamlakatlar bilan do'stona aloqalarni yo'lga qo'yish yoki aytaylik o'sha xorijiy aloqalarni umuman rivojlantirish va xalqaro tashkilotlarni qo'yayotgan talablarini, tavsiyalarini bajarayotganligidan, ya'ni keyingi paytda O'zbekistonda juda ham o'sha inson huquqlari bilan bog'liq bo'lgan, so'z erkinligi bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p islohotlar amalga oshdi yoki aytaylik iqtisodiy sohada va boshqa sohalarda. Shuning uchun men o'ylayman, bundan buyog'iga ham o'sha bunaqa imkoniyatlar juda keng bo'ladi, shu imkoniyatlardan foydalanish kerak. Faqat biz endi bitta qiladigan ishimiz, mana rivojlangan mamlakatlarimiz juda ko'p misol keltiryapmiz. Biz eng hozir oqsab turgan narsalarimiz yoshlarimizni til bilish masalasi. Agar biz o'sha tilni o'rgatadigan bo'lsak, xorijiy tillarni, men o'ylayman, juda ham katta salohiyatimiz bor-da, foydalanilmay turgan juda katta salohiyat bor. Faqat endi bu uchun to'g'ri siyosat amalga oshirilishga va siz aytgan byurokratiya bilan bog'liq, korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan nima deydi, muammolarni hal qilish kerak. Eng asosiysi yoshlarimizda huquqiy savodxonlik oshish kerak. Nafaqat huquqiy, balki iqtisodiy, moliyaviy. Mana o'shanda bizning iqtisodiyotimiz rivojlanadi. Chunki bu qilinayotgan konstitutsiya islohotlarining mevasini mana mashlarda ko'ramiz-da, Bobur aka, yana bir 20 yil, 30 yildan keyin butun arenaga shu yoshlar chiqadi-da. Bundan qarsak chiqmaydi. Shu bo'lsagina keyin qarsak chiqish mumkin. Bu taraf qo'lini ko'tarib turgan payt biz ham qo'limizni ko'tarib besh shol qilishimiz kerak edi. Chunki juda katta davlat, mana ko'ryapsiz, islohotlar amalga oshirilyapti. Bu nafaqat inson, yoshlarni ham bu yerda juda katta manfaatlari, kelajagini o'ylab qilinayotgan ishlarda. Shuning uchun erinmasdan har bir moddasini biz chiroyli qilib tushuntirib berish kerak. Men o'ylayman, 43-chi moddada nimalar ko'rilgani, menimcha hozir studiyadagilar bemalol bir tasavvur qila oldinglarmi? Yana o'tirmayapsizlarmi? Yana qaytaraman. Ish top berar ekanda deb. Ishsizlik bilan bog'liq, bandlik bilan bog'liq, kambag'allik bilan bog'liq yoki aytaylik o'sha ma'lum bir ma'noda
2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl aldın maktabı bitirgenlik, malumatki ege boğma gelene hazır ki talepten kep çıkıp devlet zamanayı kana kadar kesplege, malekelege uçtuşu uz zimmesi goliyatı ikinci süsüge yazıp koyuyordu. Şunun için maslege maslahatım ilacı borçça, uşa hama uzayı kereli bugün narsan yakışlap urgen olsaydı ve urgen işten taşkarı babarake talep kılışı en biliş gerek. Uşanda kanunla işleydi, koyulgen maksatlage yarışamız. Şimdi biz yukarıda Umidbek Süleymanov'u teklif ettik. Umidjon Süleymanov ham var stüdyomuzda. Assalomu alaykum, hoş geldiniz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi siyosiy kengashi raisi o'rinbosari, sizni stüdyomuzda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Marhamat, nafas rostlab, bir piyola choyim ichib olishingiz mumkin. Menimcha shoshib kelyapsiz shekilli. Hozir hamma ekspertlar telefon qilib, tok shouga kela olasizmi desak, meni tasvirga olish ishlarim bordi, deyapti. Xuddi aktyor aktrisalarga o'xshab. Marhamat, bugun konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarish butun boshli modda desak ham bo'ladi, to'g'rimi? 43-modda. 43-modda muhokama etilyapti. Avvalambor assalomu alaykum. Men bir uzr so'rayman, sal kech qoldik. Endi ish jarayoni shunaqa shiddatli bo'lgani ham yaxshi bir tomondan. Ben bir nesneye toplamak... Uyge bortursuz oldu. He? Valla kette okul yaptı. Hakikaten ham bir nesneye itibariyle Ankara etmekçiydim. Neme bulmasın ki, kendisi kırtılı etkin uzgartırışı. Bu haması şu halk tamamına belirgen taklifler. Hiç kaysa bir devlette işsizliği meselesini 100% bertaraf etip olmaydı. 220 bin artık belirgen taklif olsa, kendisinden takamlaştırış bu için. Ahalimiz bir nesneye talep kıl yaptı ki, şu konstitutsiyada, yani benim konstitutsiyamda, mazkur normani mustahkamlab qo'yiladi. Davlatning majburiyati bo'lsin. Ishsizlikni ta'minlash, ishsizlikni qisqartirish, ishsizlikni oldini olish bo'yicha xatti-harakatlarni qilish kerak. Eng asosiy negiziga qarashimiz kerak-da, eng asosiy masala davlat xalqqa xizmat qilish masalasi. Endi ertaga referendum bo'lsa, referendumda mana hammani, men shaxsan shu normaga ovoz beraman. Bundan tashqari mana 43-moddadagi ishsizlik bo'lsa, 44-moddaga ham sal e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lardim. Bu yerda majburiy mehnat masalasi ham bor. Bu o'zaro bog'liq moddalarda. Bitta oldingisi ish haqqi to'g'ri masalan. Bu hammasi, ko'ryapsizmi? Har bitta moddada demek halkımız tamamen toplanıp koyduğun muammalarda yeçimini bir sıfatı da halkı şu kendisinden takımlaştırış bu için ne teklifiyle bağırdım. Şu utken ile müracaat kılınken de benim kendisinden partalı orkalı kip çıkan müracaatla içinden biri şu bugün ki şu mehnat meselesini yapan tartıpki salışımız gerek. Sabık ittifak tuzumundan koyduğun bu muammaydı. Lekin bunu biz tane alışımız gerek. Hazır bize bir de katta bir kasallik payda olup koyduğun da tamam. Ali erişilgen yutuğumuzu bir tane alıştı bilmeyemiz. Oldu bana, ben talebe bugün, ben katta yaşlı yerlerine oturgen, bunlar hemen paxtaya çıkarmış. O çıkı, mecburi mi? 3 ay turay okuşumuzdan vazgeçip. Paxta tügegenden ki en çıkardık, en alam kıladık. Teriş için paxta olmaz. Evet, şuna halatlarım bugün. Lekin bugün barham verdik. Okutucular, okuyucular, işte tıbbiyat, umumagende bücret saha vakilleri hazır ozan işimle şugulanı yaptı. Bola talim alı yaptı. Bugün eriştik. Lekin toluk eriştik mi 100% yok. Ben o zaman aytaram bir 80-90% eng katta masalani hal qildik. Bunga siyosiy iroda bo'ldi. Paxta qaror ro'yxatdan ham chiqarildi-yu. Da, buni oqibatida mamlakatimizga iqtisodiy o'sha investitsiya kelish masalasi Cotton Company degan xalqaro tashkilot bizga sanksiya qo'yib qo'ygandi. Boykot, boykot deylardi. Uni voz kechdi. Mana eksportga ruxsat berildi. Tashqaridan kelayotganda ertaga u O'zbekistonga kelib investitsiya kirsam bo'ladimi yo'qmi deganda ertaga mana shu konstitutsiyani biz qabul qilsak, yangi konstitutsiyani bunda ko'radi. Birinchi ular ko'radigani любой investorga kelayotganda buni to'xta o'zi. Huquqiy jihatdan men ertaga borganda men qiynalib qolmaymanmi? Konstitutsiyada nima yozilgan deydi. Lekin endi biz bo'ldi, masalan, o'sha paxta masalasidan yechildi bu masala, qutuldik deb xursand bo'lib chapecha olib yurish hojati yo'q. Endi buni biz konstitutsiyada bu ham xalq aytayapti. Konstitutsiyani mustahkamlab beringlar bizga. Kafolat bo'lsin, garantiya bo'lsin, shu ertaga bu qaytib takrorlanmaydi. Oldinlari bo'lardi, tan olamiz. Hali qaysi normasi kerak bo'lsa, shu joyni to'g'rilaylik, o'qilaylik. Bu haqiqiy xalqning hujjati bo'ldi. Shuning uchun o'zimizni kelajagimiz uchun biz bora ertaga referendumda faol bo'lib qatnashishimiz kerak degan bir fikr bor. Fayzli studiyamizga siz kelib, yana ham fayz kirdi. Yaxshi ham kelganingiz. Va har doim ishsizlik masalasida gap ketganda e'tibor beraman. Prezident istalgan mamlakatga borsa, ko'pincha ishbilarmon doiralar vakillari bilan uchrashadi. Ana shu mamlakatning tadbirkorlari bilan uchrashibdi, O'zbekistonga investitsiya kiriting degan taklifni beribdi va O'zbekistonga taklif etilayotgan, shaxsan prezident tomonidan taklif etilayotgan investorlarni bu joyda munosib qarshi olish, ularning haq-huquqlarini munosib himoya qilishda ham gap ketdi. İcra quyiga tushgandan keyin investorlarning hafsalasi pir bo'lsa, ertaga u o'zining do'stini O'zbekistonga yetaklab kelmaydi. Shuning uchun ham har kim ishsizlikka o'zidan kelib chiqqan holda, o'zini istoq qilgan holda qarshi kurashsa,
o'zini ham baxtli qilgan bo'ladi, atrofidagilarni ham. Albatta. To'g'ri aytasiz, Sarvar. Yana bir jihat bor, konstitutsiya bo'yicha unga kiritilayotgan o'zgarishlar, ishsizlik va hokazolar haqida juda ham ko'p gapiryapmiz, har kuni gapiryapmiz va bu kerak. Lekin yana bir jihat borki, fuqarolar, hamyurtlarimiz o'zini bu ishga qanchalik daxldor deb bilishyapti. Va bugungi tokshoudan xulosa shu. Ishsizlikka kurash ommaviy bo'lish kerak. Ekspertlarga va bizni tomosha qilgan tomoshabinlarga, hurmatli talabalarga minnatdorlik bildiramiz. Barchangiz xush kelibsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Rahmat. Xush kelibsizlar. Ma'qul bo'ldi.